Albatta Alloh tomonidan yaratilgan har bir mahluqotning bu hayotda o'z vazifasi bor. Bu borada farishtalarga qanday vazifalar yuklatilgan? Qur'oni Karimda farishtalarning ba'zi vazifalari haqida ma'lumotlar kelgan. Biz uchun bu masalada oyati karimalar asosiy manbadir. Keling, mazkur oyatlardan ba'zilarini o'rganib chiqaylik. Avvalo, farishtalar Alloh taoloning kalomi va hukmini o'z zotining bandalariga yetkazish vazifasini bajaradilar. Bu haqida Alloh taolo Shuora surasida marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin." Ya'ni uni ruhul amin olib tushdi. Seni qalbingga ogohlantiruvchilardan bo'lishing uchun degan. Ushbu oyat karimadagi ruhul amindan murod Qur'oni Karimda boshqa joylardagi kabi Jibril farishta alayhissalom ogohlantiruvchilardan degani payg'ambarlardan degan ma'noni bildiradi. Ya'ni ey Muhammad, Qur'onni Jibril sening qalbingga payg'ambarlardan bo'lishing uchun ravshan arab tilida olib tushdi. Alloh taolo G'ofir surasida aytadiki: "Rafi'ud darajati zul arshi yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadi liyunzira yawmat talaq." U darajasi yuksak, arsh egasi bo'lgan zotdir. U o'z amri ila bandalaridan kimni xohlasa, o'shanga mutlaq kun, muloqot kunidan ogohlantirish uchun ruhni tushirur. Alloh taolo darajasi yuksak zotdir. Alloh taolo arsh egasidir. Shuning uchun hammadan ustun va hammaga hukmini o'tkazuvchidir. U zot nimani xohlasa, shuni qiladi. Uning xohishiga hech kim to'siq bo'la olmaydi. U o'z amri ila bandalaridan kimni xohlasa, o'shanga muloqot kunidan ogohlantirish uchun ruhini tushirur. Muloqot uchrashuv kunidan murod qiyomatdir. Ruhdan murod esa vahiy va uni olib keluvchi farishtadir. Darajasi yuksak, arshga ega bo'lgan, xohlagan ishini qiladigan Alloh taolo o'zi istagan bandasini payg'ambar qilib tanlab oladi. O'sha bandaga ruhni, ya'ni vahiyni tushiradi. Mutawatir hadislarda vahiyni olib tushish vazifasi farishtalarning ulug'laridan biri Jabroil alayhissalomga topshirilganligi ta'kidlangan. Ikkinchidan, ya'ni farishtalarning vazifalaridan ikkinchisi, farishtalar arshni ko'tarib turish vazifasini ado etadilar. Alloh taolo Al-Haqqa surasida وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةً degan. Ya'ni va farishtalar uning atrofida va o'sha kunda Robbing arshini 8tasi ko'tarib turadir degan. Ya'ni Allohning arshini 8ta yoki 8 turli farishtalar ko'tarib turadilar.